Assalomu alaykum, hurmatli KL Travel obunachilari. Mana biz O'zbekiston Respublikasi Farg'ona viloyatidan KL Travel xodimlari bilan aloqaga chiqib, tur paketlarini sotib oldik. Mana o'zlaringiz ko'rib turibsizlar. Mana tabiatini o'ta darajada go'zal. O'ta darajada go'zal. Hali inson qadami yetmagan joylari. Bulutlarni orasida, toza havoda mazza qilib dam olgani keldik inshaalloh. Xudo xohlasa, sizlarni ham taklif qilib qolamiz. Iloyim hammalaringga nasib qilsin. Kelinglar, dam olinglar. Yo'llarda ham mazza qilib keldik. Xizmatlari a'lo darajada. Dam oluvchini ko'ngli nimani tusasa, shu sharoitda qilishga tayyor yigitlar ekan. KL Travel yigitlariga ham katta rahmat. Hammalaringni tavsiya qilib, shu Qoraqo'y darasida dam olib ketishlaringni tilab qolamiz.